Ota, assalomu alaykum. Yaxshimiz. Yaxshimisiz, yaxshi kelyapsiz. Onaxon, yaxshimisiz? Rahmat. Nima bo'lgan, ota? Mana shu ko'kraklarim bilan orqam og'riydi. Og'riyaptimi? Ha, og'riyapti. Hozir og'riq bormi ko'kragingizda? Qarangchi. Sal, sal. Yengillashdimi? Ha, yengillashdi. Sal. Endichi? Endi Sal yengillashdimi? ha, yengillashdi. Bismillah. Mana shu orqam juda qiynaldi. Ko'ring. Sal tushaymi? Tushalasizmi? Ha, sekin. Yuringchi. Ha, ota. Sal oyoqqa ham quvvat kirdi-yu. Oyoqqa quvvat kirdimi? Ismingiz nima, ota? Ergash. Ergash aka. Ha, Alloh rozi bo'lsin. Shifosini Alloh bersin. Sababchi biz xolos. ha, ha. Rahmat. Meni ko'ring. Oyog'im ham yaxshi. Oyog'im bor. Mana shu yerda sal anaqa qo'ying. Ha. Ha. Allohdan mandan. Ha. Yaxshimisiz? Qoldi og'riq, qoldi og'riq. Necha yil qiynaldingiz? 1 yildan oshib ketdi. Yo'q, e. 1 yildan oshib ketdi. Oxiri Ha? 120 120 kilolik odam shu og'riqlar evaziga ozib ketdi. Ha, 45 kilo tashlab. Va 45 kilo. Ancha yengillashdi-da. Yengillashdingizmi? Ayni damda biz Qo'qon shahridamiz. Oyog'im qanaqadir baqat bo'lib qoldi. Baquvvat bo'lib qoldi. Og'riq ham Ketdi. yengillashdi. Yengillashdi. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Ho'p. Assalomu alaykum. Birinchisi Nima? 5 yil oldin kelganman. Ha. Shifoxonaga ketganman. Ha. Yana og'riqlab keldimda. Bir qayerdansiz? Sog'inib qoldim Andijondan. Ha, qachon kelgansiz 5 yil oldin? 5 yil oldin oyog'im bosolmasdi. Mana oyog'im og'rib qolgan. Mana shu yerda Xudo xohlasa turgizib, yugurtirib chiqarib yuboruvdingiz. Ye, Alloh rozi bo'lsin. Endi yana mana oyog'im bezovta Endi qilib, bu oyog'ingiz. Endi buni sog'riyapti. Yana keldimda. 5 yil yaxshi yurdingizmi? Zo'r yurdim. Mana hozir soppa-sog' bunisi. Ha. Endi bunisi og'riq- Bunisi 5 yil yurganimiz bilan ham 5 yil qo'shib qo'yaylikmi? Yo, endi urilib uni quritaylik. Keyin mana shu ko'krak ham qisatda ichim nafas. Ismingiz nima? Muhammadjon. Qayerdan keldingiz? Andijonda. Sog'lig'ingiz 5 yil turib yuribdi, yana bir 100 yil turadi Xudo xohlasa. Xudo xohlasa inshaalloh aytganingiz kelsin. Bizni baxtimizga siz ham sog' bo'ling. Hozir ko'ringchi, og'riq bormi? Sizda bor. Sizda bor. Ko'ring. Qo'yib yuboraman. Ha? Qo'yib yubordimi? Qo'yib yubordi. Yana bunisiga ham bir 5-10 yil Xudo xohlasa. Garantiya. Garantiya bermaymiz. Alloh rozi bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin. Biz garantiya bermaymiz, faqat Allohdan. Sog' bo'ling. Ona, sal yengillik Yaxshi bor. bo'lib qoldim. Ancha yaxshi qoldingizmi? Ova. E, молодец. Sog' bo'lg'aysiz, Xudoyim o'lmagaysiz. Amin, amin. Qayerdan edingiz? Xorazmdan. Necha seans oldingiz? Bu yoz 12 bo'ladi, обед dan keyin hozir 13 bo'ladi, kechga poyezdga chiqaymi deb Xudo turib xohlasa. Yurishingiz yaxshimi? edim. Yurishimda ish bo'lib turibdi, oyog'imga kuchi bo'lmay turibdi. Ancha o'zgarish bor. Zo'r bo'ldim, kecha yaxshi. Qancha yil qiynaldingiz? 6 oy turmay postelda yotdim, sizni telefonda ko'rib yig'ladim uydagilarga, ketaman deb. Ko'tarib poyezdga chiqarib solib berdilar. Shuni bilan siz yana 6 oy sirtni ko'rmadim men. Yo'q. Turmay yotdim postelda. Yo'q, e. Ha, 6 oygacha. Shu yerga keldim turib. Hali bismillahirrohmanirrohim turib yuringchi. Ani. Ishirim og'riqim bor. Qaysi yo'q olamiz, ko'rib. Bilib ko'ring. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Xudoyim, Qani? o'zing madadkor bo'lg'aysan. Xudoyim, Mana yurishlaringiz yaxshi-ku. Xudoyim kuch quvvat bergaysan. Yaxshisiz endi xastani. Xudoyim o'lmagaysiz. Amin, amin, Xudoyim amin. sog' o'tirib qaytadan qaytaman, qizim bor bir neroq. Talaba olib qaytaman shuni. Ancha yengilsiz, a? Ishirimda og'riqim bor. Qarab turing. Ozgina qolibdi. Ha, ozgina ovang. Kuch bering oyog'imga o'lmagaysiz. Kuch quvvat. Og'ajon. Endi Xudoyim sog' bo'lg'aysiz. Hozir. Ha, yurib bering. O'zi yuring, qo'rqmasdan. Ishirim bo'ladi. Ozgina qolibdi. Ozgina bosh. Qattiroq urib bering, yo'q qilib ketsin. Bo'shayapsizmi? Ha. Yengillashyapsiz? Sog'im yengillashyapman. Oyog'imni ko'tarishim qiyindan. Shifo. Xudoyim. Shifo. Xudoyim o'lmagaysiz, sog' bo'lg'aysiz. Amin, amin, amin. Lekin man olar edim, hayitda borayin deb turibman. Xudo xohlasa borasiz yuziga. Xudoyim Endi sog' qanday bo'lg'aysiz. Yuring, qo'rqmasin mana. Hassani ham tashladi endi xudo xohlasa. Yurdim, Xudoga shukr. Alloh rozi bo'lsin. Bunaqa yurmaganmidingiz? Yo'q, yurmadim. Bunaqa yurmasdingiz? Yo'q, yurmasam. Mana Alloh ochib berdi mana. Xudoyim o'lmagaysiz, sog' yurgaysiz. Amin, amin. Faqat 6 oyda turib shu yerga kelganman men. Ha. 6 oy yotganmiz bir joy. Postelda yotdim, turmasdan. Ha. Yotib tomoq yedadim, uni tasqa chiqardim. Yotib tomoq yedadim. Boshqa hech yurib bilmas edim. Faqat Xudo yo'lingizni ochdi. Shu sizga boraman deb uydagilar bilan urushdim. Ha. O'zim yuklab poyezdda yuklab yubораverdilar. Ha. Keldim, Xudoga shukr, yaxshi bo'ldim. Oh, Alloh rozi. Xudoyim sog' yurgaysiz, Alloh rozi bo'lsin. Xudoyim. Ona faqat Allohga omonat. Xudoyim Kasal sog' bo'lmanglar. bo'lgaysiz. Sog' Shu bo'linglar. oyog'imda oz kuch yo'q, bir ozgina kuch berib bering, ukajon. Alloh kuch ber onamga. Xudoyim, iloyim, Shuncha turib Xudoyim. qoldingiz, mana 6 oy yotgan ona turib Turib qoldingiz. qoldim. Katta narsa. Sirtni ko'rmadim 6 oycha. O'ktabrda yotib qolganim. Shifosini bersin. Iloyim, Xudoyim. Mana endi, kutmang endi. Xudoyim sog' bo'lgaysiz. Yaxshi boring, Xudoyim. Как вы, апа? Как вы, изми? Qalaysiz? Yaxshi, bor, o'zi. Ozgina yaxshimi, yaxshimi? Bor. Kelgandan yaxshisiz. Kelganidan keyin yaxshi. Yaxshi. Qayerdan keluvdingiz? Жаңаөзен. Где это? Казахстан, да? Қазақстан. Сейчас боль есть у вас как? Ауыратын жеріңіз бар. Og'riq bor. Аха, мына екі жауырын ортасы қысады, мынадан былай қысады. Сосын мына тізем. Колени болят. Сейчас. Қазір қалай? Шүкір. Yaxshimi? Жақсы. Bering. Evet. Qo'rqma. Ha? Yaxshimi? Как хорошо. Первый день вообще плохо был, да? Да. А сейчас? Это третий сеанс или как? Я вчера два сеанса, сегодня одну, третий, это четвертый сеанс. Да. Изменения есть, да, у вас? Өзгеріс бар ма дейді. Бар, иә, мынау кішкене ісік. Жақсы да, жақсы. Жақсы былай. Atingiz nima, atingiz? Гүлсара. Ha? Гүлсара. Gulsara opam xudo xohlasa mana hassani tark etadi. Мы это продаем, это ваш парк. Кто-то возьмет. Хорошо? Тогда я ему даю. Сатамыз дейді мына таяқ. Как сейчас? Мына ісіктерім кетсе болды енді. Как сейчас? Қалайсың дейді. Қалайсың? Жақсы ма? Бопты. Алып, Hassani berma. Не дай? Болды. Спасибо большое. Хорошо. Dekabrda kelib yaxshi bo'lib ketuvdim. Nima kasal bilan keluvdi? Belim og'rib, грыжа mdan Ha, keluvdim. Keyin yiqildim, yana og'riq paydo bo'ldi. Ximiya qildirdim. Yiqildimda, Ha, yiqilganingizdan. Og'riq. Hozir og'riqlar bormi? Nechinchi kelishingiz hozir? Hozir birinchi kelishim. Qayerdan kelishingiz? Qashqadaryo. Zo'r yurib, shundan yaxshi bo'lib ketuvdim. Dekabrda keldim. Qanday kasal bilan keluvdingiz? Belim og'rib, грыжа mdan keluvdim. Bo'ynimda, belimda грыжа m bor. Yiqilganingizdan keyin yana qaytaradi. Ha, shunda og'riq yo'q bo'lib, shunday zo'r yuruvdim. Hozir bormi og'rig'ingiz? Ha? Yo'q, yengilladi. Yengillasizmi? Endi nima qilamiz endi? Endi Qashqadaryoga ketamiz yengil bo'lib. Qashqadaryodan qayerdan keldi? Qarshidan. Ana shundan beri o'tirolmayman. O'tiringchi. Nima yaxshi? Yaxshi. Turing. Og'riq yo'q. Yo'q, yana bitta o'tiring. Yaxshi. Turing. Yaxshimi? Yaxshi, zo'r o'tirdim. Birinchi seans bu. Birinchi seansim. Safar ham shundan yurib, zo'r shunday beog'riq shundan chiqib, minnatdorchilik aytib chiqib ketdim. Shunda uyga borib ham zo'r yurdim. Bitta ham bezovta bo'lganim yo'q.